Yangi O'zbekiston massivlari Surxondaryo viloyatining 4 hududida tashkil etilayotgan shunday massivlarda jami 1600 xonadondan iborat ko'p qavatli uylar bunyod etilmoqda. Jarayonlarda uylarning nafaqat sifati, narxiga, balki qurilish madaniyatiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. O'z navbatida shaharcha va uning atrofidagi obyektlar rejasini tuzishda istiqbolda aholini sonining o'sishi, hudud infratuzilmasi va ishlab chiqarishning kengayishi kabi jihatlar ham nazarda tutilgan. Viloyatning shimoliy chegara hududi hisoblangan Sariosiyo tumanida tashkil etilayotgan yangi O'zbekiston massivida jami 2500 ta xonadon uchun 90 ga yaqin ko'p qavatli uylar bunyod etilmoqda. Demak, kelgusi yillarda bu yerda 15 ming nafardan ziyod aholi joylashadi. Bundan tashqari bitta 330 o'rinli ixtisoslashtirilgan maktab, bitta maktab o'quv ta'lim tashkilotimiz, bitta 3 gektarga ekobozor qurilishlari tashkillashtiriladi. Bitta sport majmuasi, ikkita savdo maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari quriladi. Tumandagi Lutfkor mahallasida qad rostlayotgan 5 va 9 qavatli uylar 2 va 3 xonadan iborat bo'lib, binolarning 9 ballik zilzilaga chidamliligi ham ta'minlangan. Yangi O'zbekiston massivini bunyod etish ishlarida xorijiy quruvchilar ham ishtirok etmoqda. Bundan taxminan 5 oy avval mana shu ko'p qavatli uy qurilishini boshlagan edik. Mana hozir tom qismida qurilish ishlari ketyapti. Ushbu barpo etilayotgan uy 5 qavatdan iborat va biz asosan uning sifati va xavfsizligiga yaqin kunlarda bu yerga ko'chib kelayotgan oilalar uchun qulaylik yaratishga e'tibor qaratyapmiz. Bilasizmi, biz ko'p yillardan buyon O'zbekiston zaminida amalga oshirilayotgan mana shunday ulkan bunyodkorlik ishlarida ishtirok etmoqdamiz. Boysunda ham osmonopar uylar qurilyapti. Aytish kerak, yangi O'zbekiston massivi sifatida ajratilgan 7.7 gektar maydonda bunyod etilayotgan binolarni loyihalashtirishda avvalo tog'li hududning iqlim sharoiti, sanitariya hamda xavfsizlik talablari, milliy hayot tarziga oid barcha jihat hisobga olingan. Bundan 3 yil oldin yaydoq dala bo'lgan Jarqo'rg'on tumanidagi Qora Yantoq mahallasi ham bugun ko'p qavatli uylar chiroqlaridan charog'on. Ayni paytda 5ta 5 qavatli uylarga aholi ko'chib o'tgan bo'lsa, joriy yil yakuniga qadar yana 20ta 5 qavatli uylar foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Undan tashqari mana bu hudud infratuzilmasini yaxshilash maqsadida yashil maydonlar barpo etilyapti. Undan tashqari yangi O'zbekiston massivida kanalizatsiya quvurlari 503 kilometrga tortildi. Qolaversa elektr energiya, gaz va suv tarmoqlari ham tortilib kelmoqda. Albatta, bugun xonadon kalitlarini qabul qilib olayotgan har bir hamyurtimiz inson qadrini ulug'lash yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlardan minnatdor. Bolalarimiz, nevaralarimiz maktabga qanday chiqadi deb o'ylagandik, lekin bu yerdan maktablar qurilyapti, bog'chalar qurilyapti. Issiq sovuq suvlarimiz bor, juda ham sharoiti yaxshi. Aytish kerak, Sariosiyo, Boysun, Jarqo'rg'on va Angor tumanlaridagi yangi O'zbekiston massivlarida bunyod etilayotgan uylarning yerto'la qismida ijtimoiy xonadonlar ham tashkil etilyapti. Shuningdek, hududlarda tabiiy gaz, elektr energiya, ichimlik suvi, aloqa tarmoqlari va yo'l infratuzilmasi yaxshilanadi.